Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, navbatdagi uyimiz Yunusobod tumani Katta Hasanboy mahallasida joylashgan. Uyimiz 6 sotix, 12 ta xonadan iborat. Uyimiz atrofida maktab, bog'cha, chastniy bog'cha, bozorcha, supermarket, hamma sharoitlar bor. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, uyimizning oldidan garatskoy kanalizatsiya o'tgan, lekin uyga hali kirmagan. Mana shu yilning avgust oyida davlat tomonidan olib kirib beriladi. Uyimizga kirayotganda ko'rayotgan bo'lsangizlar, o'ng va chap tomonga zelenoy zona qilib qo'yilgan. Mevali daraxtlarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsangizlar, kolodez qilib qo'yilgan. Ikkita kolodez bor. Oshxona va hojatxonaga alohida qilingan. Bu yerda kirganda darvoza xonamizga bu yerga bemalol 4 ta mashina sig'adi. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, bu yerda hovlimiz. Bu yerda ham xuddi shunaqa o'ng va chap tomonga zelenoy zona qilib qo'yilgan. Bu yerda ham mevali daraxtlar bor. Bu yerda quruq yer bor. Bu yerimizdan foydalanib basseyn yoki nimadir ekib qo'ysanglar ham bo'ladi, bemalol. Uyimiz 3 ta binodan iborat. Bu yerda 3 ta, bu yerda 3 ta va bu yerda 5 ta xonadan iborat. Hozir uyga kirib, xonalar bilan tanishtirib o'taman. Bu yerga kirganimizda ko'rayotgan bo'lsangizlar, bu yerda zal joylashgan. Alohida darajada yevro remont qilib qo'yilgan. Bu yerda chap tomonda garderobni joylashgan. Xohlaganlar boshqacha, ya'ni bitta xona qolsa ham bo'ladi, jetski xona qolsa ham bo'ladi. Bu yerda rodiselskaya spalniya joylashgan. Bu yerda sanuzel ham bor. Hozir ko'rsatib o'taman. Uyimizda gaz, svet, suv bemalol, internet, kabelli televizor, domashniy telefon ham bor. Endi bu yoq binoyimizga kirib, xonalar bilan tanishtirib o'taman. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, bu yoqda ham xuddi shunaqa alohida darajada remont qilib qo'yilgan. Bu yoqda kirganda hovlimiz joylashgan. Bu yerda detskiy spalniya joylashgan. Bu yerda rodiselskiy spalniya joylashgan. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, har bitta xonamizda shunaqa sifatli romlar o'rnatilgan. Sifatli romlar bilan birgalikda xavfsizlik panjaralari ham o'rnatib ketilgan. Bu yerda общий санузелimiz. Bu ko'rayotgan bo'lsangizlar bitta kotel. Bu yerda санузел, bu tepada ariston joylashgan. Bu yerda oshxonamiz joylashgan. Va bu yer tomondan ham chiqib ketsa bo'ladi. Hozir chiqib ko'rsatib o'taman. Bu yerdan chiqqanimizda ko'rayotgan bo'lsangizlar, bu yerda tapchan joylashgan. Yozda o'tirib bemalol dam olsa bo'ladi. Bu yerda o'choqlarimiz joylashgan. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, bir emas, ikkita o'choqimiz bor. Bu yerda gaz plita. Mana bu yerda hojatxona joylashgan. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, bitta botda ham bitta ariston bor. Hozirgi kirgan ikkita binoyimizni hatto oshxonasigacha teplый pol qilingan. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsangizlar, uyimizning tepa qismida yana bitta xona bor.
Yo'lda Mansarda joylashgan. Yo'ni ham yetti xona qo'ysanglar bo'ladi. Hozir 3-chi binoyimizga kirib, xonalar bilan tanishtirib o'taman. Bu yerda kirganda uzun koridor joylashgan. Bu yerda oshxona. Bu yerdan boshlaydigan bo'lsa, bu yerda детский спальня joylashgan. Bu yerda ham yana bitta детский спальня. Bu yerda zalimiz joylashgan. E'tibor bergan bo'lsangiz, xonalarimizning hammasi raisdelni. Bitta koridor orqali kiriladi. Bu yerda oshxonamiz. O'tgan bo'lsangiz, hamma sharoitlar bor. Bu yerda sanuzel joylashgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda jacuzzi. Bu yerda hojatxona va bu yerda sauna joylashgan. Uyimizda hamma sharoitlar bor. Uyimizda podval ham bor, hozir tushib ko'rsatib o'taman. Bu yerda podvalimiz joylashgan. Faqat bitta dona xonamizni o'zini tegi podval. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, bitta xona qilib qo'yilgan. Bemalol yashasa bo'ladi. Juda ham fazli xonadon. Bu uyimizdan 185 000 deyishyapti, yana kelishiladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kommentinglarni kutamiz.